Keyin futboldagi eng mashhur va eng katta turnir boshlanadi. Jahon chempionati 2026. 39 kun, 48 ta jamoa, 104 ta o'yin. Keling, mundial boshlanishidan oldin tarixdagi 23-jahon chempionatining asosiy favoritlari kim? Kutilmaganda yaxshi turnir o'tkazishi mumkin bo'lgan va kutilmaganda yomon turnir o'tkazishi mumkin bo'lgan jamoalar va albatta mundial oltin butsasini olishi mumkin bo'lgan futbolchilar. Shularni barchasini ko'rib chiqsak. Demak, bizda jahon chempionatidan oldin mundial haqida birinchi video. Oldindan aytib o'taman, 1,5 oy davomida ushbu kanalda mundial haqida bir nechta videolar sizlarni kutmoqda. Demak, Shuhrat Setanta Sport O'zbekiston YouTube kanali, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Tayyor bo'lsanglar, boshladik. Asosiy favoritlar. Ispaniya 2-jahon chempionligini qo'lga kiritmoqchi. Buni ilojisi bo'ladimi? Ispaniya Euro 2024 musobaqasida g'olib chiqdi. Finalda Angliyani 2-1 hisobida mag'lub etib, turnir davomida ajoyib o'yin namoyish etdi. Luis de la Fuente jamoasi butun mavsum davomida raqiblarni hayratda qoldirdi. Ularning hujumkor futboli himoyachilar uchun juda katta muammo bo'ldi. Lamine Yamal Yevrodagi eng yorqin kashfiyotlardan biri bo'ldi va shundan beri jahon futbolidagi eng hayajonli futbolchilardan biriga aylandi. La Roja hozirda FIFA reytingida dunyoning eng yaxshi terma jamoasi hisoblanadi va ketma-ket 26 ta o'yindan beri mag'lubiyat nimaligini bilmayapti. Ularning so'nggi mag'lubiyati 2024-yil mart oyida Kolumbiyaga qarshi 0-1 hisobidagi uchrashuv bo'lgan. Yarim himoya va hujumdagi futbolchilarning sifatini hisobga olsak, Ispaniya terma jamoasi tarixida ikkinchi bor jahon chempioni bo'lishga asosiy favoritlardan biri. Kylian Mbappe Fransiyani yana chempion qila oladimi? Fransiya so'nggi bir necha jahon chempionatlarida doimiy asosiy favoritlardan biri bo'lib kelgan va 2026-yilda ham bundan mustasno bo'lmaydi. Didier Deschamps jamoasi Qatardagi finalda Argentina bilan 3-3 hisobida durang o'ynaganidan keyin penaltilar seriyasida mag'lub bo'ldi. Ko'pchilik ushbu uchrashuvni tarixdagi eng zo'r final deb hisoblaydi. Amerika qit'asida o'ynaydigan jamoalar orasida Fransiya tarkibida eng ko'p yulduz futbolchilar bor. Ammo bu safar ular o'z salohiyatini to'liq namoyish eta olishadimi? Kylian Mbappe, Michael Olise, Usmon Dembele jamoaning eng yorqin yulduzlaridan biri hisoblanishadi. Yevro chempionatida Deschamps jamoasi o'z o'yinini topishda qiynaldi va Angliya kabi tarkib imkoniyatlariga mos hujum futbolni ko'rsata olmadi. Fransiyaning katta turnirdagi so'nggi mag'lubiyati ham aynan Ispaniyaga qarshi UEFA Millatlar Ligasida bo'lib o'tdi. Jahon chempionatida ham ularga qarshilik ko'rsatishi mumkin, lekin bu safar Fransiyaning tarkibi ancha kuchli va futbolchilar o'z prime kelmoqda. Demak, imkoniyat katta. Thomas Tuchel Angliyani 60 yillik kutishdan qutqara oladimi? Angliya Amerika qit'asiga yo'l olar ekan, ular 1966-yilda Germaniyani mag'lub etib, qo'lga kiritgan yagona jahon chempionligidan keyingi ilk titulni qo'lga kiritishga urinadi. Gareth Southgate boshqaruvida 3 sherlar 28 yil ichida ilk bor jahon chempionati yarim finaliga chiqdi. Shuningdek, tarixda ilk bor ketma-ket 2 Yevro finalida o'ynadi. Ammo Angliyani chempion qila olmagan Southgate'dan keyin bu vazifani endi Thomas Tuchel zimmasiga tushmoqda. Jamoada finalgacha yetib borish uchun yetarli sifat borligi shubhasiz. Ammo ular Ispaniya yoki Fransiya kabi jamoalarni hal qiluvchi bosqichlarda mag'lub eta oladimi? Bu katta savol. Harry Kane hujumda o'ynar ekan, Angliya har doim imkoniyatga ega bo'ladi. Ammo Tuchel hali ham asosiy tarkib bo'yicha bir necha muammolarni hal qilishi kerak bo'ladi. Tarkibda ba'zi risklar qilib, ba'zi yulduzlarni olib ketmadi va himoyada muammolar bo'lishi mumkin. Lekin o'sha 1966-yilgi jahon chempionlari o'z o'yinini topa olishsa, Angliya bu turnirda asosiy da'vogarlardan biri bo'ladi. Argentina esa ketma-ket ikkinchi chempionligini ko'zlamoqda. Argentina musobaqadagi ilk o'yinida Saudiya Arabistoniga yutqazganiga qaramay 2022-yilgi jahon chempionatida g'olib chiqqan edi va Lionel Messi nihoyat orzu qilgan kubokni qo'lga kiritdi. Ammo tarix amaldagi chempionlar tomonida emas, faqat ikki mamlakat o'z unvonini himoya qila olgan. Italiya 1934 va 38-yilda hamda Braziliya 1958 va 62-yilda. Lionel Scaloni jamoasi saralash bosqichida ajoyib natija qayd etdi va CONMEBOL jadvalida Ekvadordan 9 ochko oldinda birinchi o'rinni egalladi. Enzo Fernandes faoliyatidagi eng yaxshi futbolni namoyish etmoqda. Julian Alvarez va Lautaro Martinez esa eng muhim pallalarda taqdirni hal qiluvchi lahzalarni yaratishi mumkin. Va albatta Messi bu turnirga ham boradi va butun jamoa yana Messi uchun o'ynaydi. Bu degani jamoa yana xuddi o'sha xarakter bilan, yana xuddi o'sha taktika bilan ikkinchi bor ketma-ket jahon chempioni bo'lishi mumkin. Mundialda eng ko'p jahon chempioni bo'lgan jamoa yana bo'lishi mumkinmi? Braziliya.
Carlo Ancelotti Braziliyani 2002-yildan beri ilk bor jahon futbol cho'qqisiga qaytarish kutilayotgan tarkibni tanladi. Vinicius Junior boshchiligidagi bu jamoa avvalgi avlodlardagi kabi super yulduzlar ko'p bo'lmasligi mumkin, ammo ular Yevropaning eng kuchli ligalaridan to'p surayotgan futbolchilarga ega. Shuningdek, tarkib Braziliya chempionatidagi iqtidorlar bilan ham mustahkamlangan. Afsuski, Estevao, Rodrigo, Militao kabi futbolchilar jarohat sabab turnirni o'tkazib yuborishadi. Ammo Endrik, Ryan kabi o'smirlar, Vinicius, Rafinha, Casemiro kabi yulduzlar va albatta Neymar boshchiligidagi jamoa o'zlarini ko'rsatishga harakat qilishadi. Qiziq fakt, Braziliya 5 marta jahon chempioni bo'lgan bo'lsa, ulardan 4 tasini Yevropadan tashqarida bo'lib o'tgan mundiallarda g'olib chiqqan. Bu safar ham Amerika, Meksika va Kanadada bo'lmoqda. Balki 6-chisiga imkoniyat bordir. Bitta GOAT jahon chempioni bo'ldi. Yana bir GOAT bo'ladimi? Portugaliya. Cristiano Ronaldo 2026-yilgi jahon chempionati uning faoliyatidagi so'nggi mundial bo'lishini aytdi. Ammo u Portugaliya bilan nihoyat kubokni qo'lga kirita oladimi? Har doimgidek butun dunyo e'tibori Cristiano Ronaldoga qaratiladi. U o'zining azaliy raqibi Messi erishgan natijani takrorlashni juda istaydi. Portugaliya tarixdagi eng kuchli, ammo hech qachon jahon chempionligini qo'lga kirita olmagan terma jamoalardan biri hisoblanadi. Ularning eng yaxshi natijasi 1966-yildagi 3-o'rin. Lekin hozirgi tarkib maksimal favoritlardek hisoblanadi. Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves, Nuno Mendes, Ruben Neves. Albatta, Cristiano Ronaldo. Xullas, Portugaliyada imkoniyat katta va asosiy favoritlardan deb hisoblasa bo'ladi. Lekin savol, bu safar o'xsharmikan? Lekin jahon chempionatida kutilmaganda yaxshi o'ynab ketadigan jamoalar ham bor. Ularni biz surpriz jamoalar deb ataymiz. Katta tanaffusdan keyin yana Norvegiya mundialga qaytmoqda. Norvegiyaliklar uchun bu 1998-yildan buyon ilk jahon chempionati final bosqichi hisoblanadi. Ular saralash bosqichida 3 karra jahon chempioni Italiya ham bo'lgan guruhda birinchi o'rinni egallab, katta taassurot qoldirishdi. Hujumda ular APL chempioni va jamoa sardori Martin Odegaardning o'yinni ko'ra bilish qobiliyatiga, shuningdek dunyoning eng xavfli hujumchilaridan biri Erling Haalandga ega. Agar Haaland o'zining aql bovar qilmas gol urish sur'atini ilk jahon chempionatida ham davom ettira olsa, bu holatning o'zidayoq Norvegiya turnirining asosiy qora oti, ya'ni o'sha surpriz jamoalardan biriga aylanadi. Shuning uchun Norvegiya bu jahon chempionatida shov-shuv ko'tarishi aniq. Har mundialda ajoyib futbol ko'rsatib kelayotgan Yaponiya. Yaponiya muntazam ravishda jahon chempionatiga chiqib turadigan jamoa hisoblanadi va Angliya mart oyida Wembleyda bunga guvoh bo'lgani kabi. Bu jamoani past baholash katta xato bo'ladi. Ular jarohat sabab Kaoru Mitomadan foydalana olmaydi, ammo tarkibda Ao Tanaka, Takefusa Kubo va Daizen Maeda kabi Yevropada to'p surayotgan ko'plab futbolchilar bor. 4 yil oldin ular guruh bosqichida ham Ispaniyani, ham Germaniyani mag'lub etib, ushbu Yevro gigantlaridan oldinda guruhda birinchi o'rinni egallashgan edi. Ko'pchilikning fikricha, bu safar ular yanada kuchliroq. Niderlandiya va Shvetsiyadan bir guruhdan joy olgan bo'lsalar-da, yaponlar bu safar musobaqada yanada uzoqroqqa borish imkoniyatlariga ishonishmoqda. Ularning guruhida Niderlandiya va Shvetsiya bo'lsa-da, yaponlar bu mundialda ham yanada uzoqroqqa borishligisiga ishonishmoqda. Tarkibda yosh yulduzlarga ega Turkiya. Turkiya 2002-yildan buyon ilk bor jahon chempionatida ishtirok etadi. O'sha turnirda ular 3-o'rinni egallashgan edi. Mutaxassislar fikricha, ular bu safar shunchaki ishtirok etish uchun kelishmagan. Play-off orqali mundial yo'llanmasini qo'lga kiritgan ushbu yosh turk jamoasida yoqadigan jihatlar ko'p. Ayniqsa hujumdagi 2 yosh yulduz alohida e'tiborga loyiq. Arda Güler va Kenan Yildiz timsolida ular turnirdagi eng iqtidorli yosh futbolchilardan ikkalasiga ega. Agar Turkiya Shimoliy Amerikada yaxshi natija qayd etsa, aynan shu ikki futbolchi porlashi mumkin. Hakan Chalhanoglu hamon yuqori sifatda o'ynamoqda va Interning A seriyadagi chempionligida muhim rol o'ynadi. Bu esa Turkiya terma jamoasining tajriba va yoshlik muvaffaqiyatli uyg'onishlarini ko'rsatmoqda. Aynan shu hujumdagi trio yana bir bor ularni uzoqroqqa borishi mumkin. Balki yana 3-o'ringa. 1990-yildagi mashhur raqs musiqalaridan biri kabi ayrim ekspertlar Ekvador nomini takrorlashmoqda. Doimiy ravishda rivojlanib borayotgan Janubiy Amerika jamoasi saralash bosqichida Braziliya va Urugvaydan yuqorida 2-o'rinni yakunladi. Ularning tarkibida PSG himoyachisi William Pacho va Arsenal futbolchisi Pierre Nkapie kabi 2026-yilning eng muvaffaqiyatli futbolchilari bor. Bundan tashqari, dunyoning eng yaxshi tayanch yarim himoyachilaridan biri hisoblangan Moises Caicedo ham jamoa safida. Shu sabab Sebastian Bakesas boshqaruvidagi jamoani mag'lub etish oson bo'lmaydi. Ularning guruhida Cote d'Ivoire va Germaniya bor. Mayli, Germaniyaga qiynalishi mumkin, lekin qolgan jamoalarni menimcha Ekvador bemalol o'tsa kerak. Kuchli hujum chizig'iga ega
Shvetsiya. Qiziq tomoni shundaki, Shvetsiya saralash bosqichida birorta ham o'yinda g'alaba qozonmagan bo'lsa-da, Millatlar Ligasidagi natijalari sabab Jahon chempionatiga yo'llanma oldi. Biroq endi ular turnirda ishtirok etar ekan, ulardan kutilayotgan natijalar so'nggi formalaridan ancha yuqori. Buning asosiy sabablaridan biri Viktor Yokeresh va Aleksandr Isakdan iborat hujum juftligidir. Agar ikkalasi ham sog'lom va optimal formada bo'lsa, ular turnirdagi eng xavfli hujum chizig'iga aylanishi mumkin. Shuningdek, jamoani qanday futbol o'ynashini aniq biladigan va o'zini yana bir bor isbotlamoqchi bo'lgan murabbiy Graham Potter boshqaradi. Qiziq fakt, Shvetsiya oxirgi marta jahon chempionati Amerikada bo'lib o'tganida 3-o'rinni olgan ekan. Hech kim bu safar ulardan 3-o'rinni olishini kutayotgani yo'qdir. Lekin bu safar ham ular kutilmaganda yaxshi o'yinni ko'rsatishi aniq. Bu safar emas jamoalar, ya'ni kutilmaganda yomon o'ynashi mumkin bo'lgan. Birinchi bo'lib bu Xorvatiya. Hikoya aynan shu yerda yakun topadigandek. Shunday emasmi? Xorvatiya uzoq vaqt davomida futbolning eng katta surpriz jamoalaridan biri bo'lib keldi. Ular 2018-yilda tarixan kutilmagan tarzda jahon chempionati finaligacha yetib borishdi va shundan keyin deyarli har bir yirik turnirda uzoq vaqt kurash olib borishga muvaffaq bo'lishdi. Bu muvaffaqiyatning asosida o'z sifatlariga bo'lgan ishonch va so'nggi yillarda eng katta sahnalarda o'ynash tajribasi yotardi. Ammo endi jamoa ancha qarib qolgan. 2018-yilda jamoani finalga olib chiqqan, 2022-yilda jamoani 3-o'rinni olishga sababchi bo'lgan Modric ham endi 40 yoshda. Balki faoliyatidagi turnirni o'tkazar. Lekin hozirgi statistika, hozirgi futbolchilarning yoshidan kelib chiqsak, katta ehtimol Xorvatiya bu safar avvalgi natijalarni qayd eta olmasligi mumkin. Va asosiy nomzod Belgiya. O'sha mashhur avlod endi yo'q. Belgiya taxminan 2018-yillar atrofida o'zining eng yuqori cho'qqisiga chiqishi kerak edi. Ammo shundan keyin davr ko'proq pasayish jarayoniga o'xshab ketdi. Tarkibda hali ham sifatli futbolchilar bor. Ammo Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku, Alderweireld, Vertonghen, Courtois, Eden Hazard, Musa Dembele kabi futbolchilardan iborat o'sha avlodning aksariyati bugun yo faoliyatini yakunlagan, yo yoshi katta futbolchilarga aylangan. Jeremy Doku yangi avlodning yetakchisi sifatida ko'rilmoqda. Ammo bir paytlar juda katta umidlar uyg'otgan mamlakat uchun bu davr ancha sermahsul bo'lmagan vaqt bo'lib qoldi. Himoyada yulduzlar yetarlicha emas. Yarim himoyadagilarning yoshi ancha katta. Faqat shu Trossard va Doku. Aynan shu ikkita futbolchi hal qilmasa, Belgiya bu safar ancha qiynalishi mumkin. Bombardier bo'lish uchunchi, oltin butsi uchun asosiy favoritlar kimlar? Hozirgacha hech bir futbolchi jahon chempionatining oltin butsi sovrinini 2 marta qo'lga kiritmagan. Biroq bu yozda 2 futbolchi tarixda birinchi bo'lib bunga erishishi mumkin. Birinchisi Kylian Mbappe. Mbappe jahon chempionati saralashida 4 ta gol urdi va turnirdagi eng kuchli tarkiblardan biriga ega bo'lgan Fransiya 2022-yildagi kabi yana musobaqaning so'nggi bosqichiga yetib borish ehtimoli yuqori. Shunga Mbappe ham to'purar bo'lishi mumkin. Harry Kane tarixiy ikkinchi oltin butsi uchun kurashayotgan yana bir hujumchi. Harry Kane 32 yoshida u bu sovrinni qo'lga kiritgan futbolchilarning o'rtacha yoshidan ancha katta. Biroq bu mavsum klub safida urgan 54 ta goli uning oddiy futbolchi emasligini ko'rsatdi. Agar Thomas Tuchel jamoasi turnirda uzoqqa borsa, Kane ham o'z ulushiga yarasha ko'proq gol urishi aniq. Lionel Messi faoliyati davomida ko'plab individual mukofotlarni qo'lga kiritgan, ammo uning sovrinlari javonida 8 ta oltin to'p yonida ham hali biror marta jahon chempioni oltin butsasi yetishmayapti. 38 yoshli Messi uchun 2026-yilgi mundial bu sovrinni qo'lga kiritishdagi so'nggi imkoniyat bo'ladi. Lamine Yamal. Yoshlar tomoniga qaraydigan bo'lsak, Lamine Yamal finaldan bir hafta oldin 19 yoshga to'lar ekan. Ispaniya 2010-yildagi jahon chempionatidan keyin birorta ham mundialda 1-8 finaldan nariga o'ta olmadi. Ammo Luis de la Fuente jamoasi Euro 2024da uzoqqa bora olishini isbotladi va saralash bosqichida ham juda yaxshi taassurot qoldirdi. Lamine Yamal jamoaning yetakchisi bo'lishi aniq va to'purar bo'lib qolishi ham mumkin. Erling Haaland. APLning amaldagi eng yaxshi to'purari Erling Haaland bu mavsum Manchester City safida 26 ta liga golini urdi. Biroq uning oltin butsi uchun imkoniyati Norvegiyaning turnirda qancha uzoqqa borishiga bog'liq bo'ladi. Haaland saralash bosqichida 8 ta o'yinda 16 ta gol urgan. Demak, imkoniyati bor. Cristiano Ronaldo. Tarixda 4 ta turli klub safida 100 tadan ortiq gol urgan yagona futbolchi bo'lgan Cristiano Ronaldo Saudiya Arabistonidagi muvaffaqiyatli mavsumdan keyin 41 yoshida ham oltin butsani qo'lga kiritishni maqsad qilgan. Portugaliyaning 2006-yildan buyon jahon chempionatiga play-off bosqichlarida atiga bitta g'alabaga ega ekani yaxshi alomat emas. Biroq bu safar Bruno Fernandes kabi assistlar ustasiga ega bo'lgan kuchli tarkib sabab Portugaliyaning turnirning hal qiluvchi bosqichlariga yetib borishi
mumkin va futbol tarixidagi eng ko'p gol urgan futbolchi bu turnirning ham asosiy to'purariga aylanishi mumkin. Vinicius Junior. Real Madrid uchun notinch kechgan mavsumda 25 yoshli Vinicius Junior barcha musobaqalarda 21 ta gol urib, 14 ta assist qayd etishga ulgurdi. Ammo Braziliya CONMEBOL saralashda 5-o'rinni egalladi va tarkib hanuz yoshi katta futbolchilarga tayanayotgani sabab Viniciusning oltin butsi uchun kurashishi qiynalishi mumkin. Lekin bu degani uni ro'yxatdan olib tashlash kerak degani emas. Usmon Dembele 2024-25-yildagidek ajoyib mavsum o'tkazmagan bo'lsa-da, baribir PSG safida barcha turnirlarda 22 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi va Chempionlar Ligasiga yutishga ham ulgurdi. Fransiya hujumda juda ko'p variantlarga ega, ammo Dembele asosiy tarkib futbolchisi bo'lishi kutilmoqda va u bemalol jamoadoshi Mbappe bilan oltin butsi uchun raqobatlasha oladi. So'nggi variant bu ikkita futbolchi, Martinez, Alvarez. Argentinada esa Messidan tashqari yana ikkita jiddiy da'vogar bor, Lautaro Martinez va Julian Alvarez. Martinez finaldagi g'alaba golini urgan va 2024-yilgi Amerika Kubogida 5 ta goli bilan oltin butsani qo'lga kiritgan edi. Alvarez esa Atletico safidagi muvaffaqiyatli mavsumdan so'ng Yevropaning eng talabgir hujumchilaridan biriga aylangan. Aynan bu turnirda o'zini qanchalik yaxshi ko'rsatishi Barselona yoki boshqa jamoa uni sotib olishiga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun Alvarez ko'proq gol urishga harakat qiladi. Jahon chempionati